Salom do'stlar, bilib qo'ygan yaxshi kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon. Do'stlar, hammangiz bilsangiz kerak, YouTube'da hozir mana shunday yangilik tarqab ketgan, hamma yoqqa avtobusda 52 ta o'zbek vafot etgan. Hammangiz bilsangiz kerak, o'qigan bo'lsangiz kerak va mana shu voqea haqida bugun men o'zimni fikrimni aytib o'taman va mana shu vafot etgan odamlarni oilasiga, yaqinlariga, bolajaqasiga hammasiga sabr tilab qolaman. Chunki do'stlar, bu juda qiyin sinov, mana shu yaqinlarni yo'qotish Alloh tomonidan berilgan juda qiyin sinov. Shuning uchun bu yerda faqat Alloh sabr bersin yaqinlariga. Endi do'stlar, mana shu voqea haqida o'zimni fikrimni aytib o'tsam. Demak, birinchi kunlari mana shu voqea sodir bo'lgandan keyin yangilik chiqdi. Ya'ni nimaga odamlar halok bo'lgani haqida. U yerda aytilganki, motordan qandaydir o't chiqib, o'sha odamlar hammasi kuyib ketgan deyilgan. Lekin do'stlar, men bu versiyaga ishonmayman, chunki do'stlar, bunaqa bo'lishi bilmadim mumkin emas. Chunki do'stlar, o'ylab ko'ringlar o'zingizlar, sizlar nima qilgan bo'lardinglar agar olovni ko'rsanglar avtobusning ichida. Men masalan nima qilgan bo'lardim? Darhol oynanimni qayerda bo'lsa ham sindirib, o'sha avtobusdan chiqib ketgan bo'lardim. Shunchaki motordan o't chiqdi, ular kuyib ketdi deb qo'yishgan xolos. Keyinchalik yana 1-2 kun o'tib yangilik chiqdi. Ular yomon noxush tutundan shunaqa dimlanib o'lib qolishibdi, keyin yonib ketishgan degan xabarlar chiqdi. Bunga ham ishonish qiyin. 60 ta odam, deyarli 60 ta odam do'stlar, qanaqa qilib noxush, qanaqadir g'alati salarkani hidini bilmaydi. Yoki bo'lmasam bilsa ham nima bo'lyapti, nimaga bunaqa hid chiqyapti deb sal aniqlash kerak. Yoki olovni ko'rsa do'stlar, manaqa olov bo'lyapti deb chiqishga harakat qilish kerak. Lekin bu hech narsasi, shu narsalar bo'lmagan. Men nima demoqchiman bu gapim bilan? Men bu versiyalarga ishonmayman va bu yerda menimcha, meni fikrimcha do'stlar, qandaydir jinoiy ish bor. Bilmadim kim, bilmadim qanaqasiga, no bunday versiyalar men uchun, men ishonmayman bunday versiyasiga. O't chiqib yonib ketibdi, unaqa bo'pti, bunaqa bo'pti. Masalan, portladi desa ishonsangiz bo'ladi. Kutilmaganda portlab ketdi desa, lekin ular portlab ketdi demayapti-ku do'stlar, o'zingizlar o'qigan bo'lsangizlar bilasizlar. Yonib ketdi deyapti, zaharlanib keyin yonib ketdi deyapti. Lekin o'ylab ko'rsangiz, bular to'g'ri kelmayapti. Masalan, men o'zimni ularning o'rniga qo'yib ko'rdim. Men birinchi o'rinda faqat chiqetishga harakat qilardim agar olovni ko'rsam. Shuning uchun bilmadim. O'zingizlar o'ylab ko'ringlar, qanaqasiga bu bunaqa bo'lgan. Qanaqasiga 60 ta odam olovni sezmay qolgan. Endi do'stlar, sizlarga ozgina maslahatim, agar sizlar mobodo avtobusga chiqadigan bo'lsanglar, avtobusda O'zbekistonga yoki Rossiyaga keladigan bo'lsanglar, men shubhadaman kimdir bu voqealardan keyin keladi avtobusda. No, agar kimdir kelishga qaror qilsa avtobusda, birinchi o'rinda do'stlar, oynaga qaranglar. Oyna qanaqa avariyni chiqish narsalari bormi, molotok degan narsalar yoki bo'lmasam haliginaqa shnur bo'ladi, o'sha shnurni shunday tortsangiz, oyna shunday qulab tushadi va avariyni chiqish yo'li ochiladi. Mana shunaqa narsalar bormi, yo'qmi, hammasini sizlar avtobusga chiqibroq qaranglar, oynalarga avariyni chiqish degan narsalar bo'ladi. Bilsanglar kerak bu narsalarni. Va men oldin ham yoshligimda shu narsalarga doim qarab yurardim. Qani bu avtobusda bormikan avariyni chiqish holati, molotok bormikan yoki anaqa bormikan, hali shnur. Shunaqa narsalarni doim kuzatib borardim va sizlarga ham maslahatim do'stlar. Avtobusga chiqiblo mana shu narsalarni qarab, qayerda joylashganini qarab eslab qolinglar. Chunki do'stlar, mana shunaqa yong'inda, mana shunday voqealarda shu prosta qarab qo'yganingiz e'tiboringiz sizlarga hayotingizni saqlab qolishi mumkin. Shuning uchun ozgina qarab, o'rganib, eslab qolinglar joyini. Agar mabodo bir narsa bo'lsa, bo'lmasin, ilohim yordam beradi, hayotingizni saqlab qoladi. Endi do'stlar, yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Hamma hozir, hamma shu obunachilar, tomoshabinlar blogerlarni so'kyapti reklama qilganiga avtobusni. Sen avtobusni reklama qilgansan, senlar aybdorsan deyapti. Meni ham shunaqa deyishyapti. No do'stlar, bir gapni aytaman. Ularni peshonasiga shu narsa yozilgan. Ularni taqdirida shu narsa bor ekan. Shunday jon berish bor ekan. Alloh shunaqa peshonasiga yozibdi. Bo'ldi do'stlar. Biz bu yerda bilma aybdor emasmiz-ku, u Allohni yozgan taqdir, peshonasiga shunaqa yozilgan ekan. Sizlar aralashib nima qilasizlar unga, to'g'rimi? Va misol keltiraman do'stlar, masalan Nexia'ni kimdir reklama qilsa, o'sha reklamadan keyin bir odam sotib oladi Nexia'ni. Sotib olgandan keyin avariyaga, halokatga uchraydi deyiladi.
misol keltiryapti. Va o'shini yaqinlari, avariyaga uchragan odamning yaqinlari reklamachilarga borib, "Sen reklama qilding" deb so'kmaydi-yu, to'g'rimi? O'ylab ko'ringlar, shuning uchun do'stlar, sizlar o'ylabroq yozaylik. Bu narsa Allohning ishi. Shunaqa peshonasiga yozilgan ularni va shu narsa bo'lgan. Shuning uchun do'stlar, mana shu gaplarni gapirmoqchi edim bugun sizlarga. Aytgancha do'stlar, bo'ldi, bilib qo'ygani yaxshi kanalida ofitsialni avtobusni reklamasi boshqa chiqmaydi. Chunki ko'rib turibsizlar, bunaqa halokatlardan keyin, bunaqa voqealardan keyin men o'ylayman juda kam odam avtobusda ketishni xohlaydi. I plus yana meni tomoshabinlarim ham shikoyat qilishyapti, bo'ldi, avtobusni chiqarmang, unaqa-bunaqa bo'ldi, avtobusni chiqarmaymiz, boshqa reklama bo'lishi mumkin, avtobus no. Всё, bo'ldi, to'xtatiladi. Agar sizlar meni fikrimga qo'shilmasangiz, bilmadim, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin o'zingizning fikringizni. Va agar meni fikrimga qo'shilsangiz, videoga like bosing va kanalimizga qo'shiling va mening barcha tarmoqlarimga obuna bo'lishni ham unutmang. Tarmoqlarim videoni ostida bo'ladi. Men esa xayrlashib qolaman, do'stlar. Hammangizni Alloh o'zi saqlasin. Hammaga xayr.